Zeekr 007 ochgani kelganmiz. Xudo xohlasa, mana shu ramkani jicha oynani ishirib turib ochiladi. Buni boshqa yo'li yo'q. Oldin ham ochib berishgan. Bu moshinanikimi? Давление o'lchaydigan bilan bir xilmi bu? Yo'q, bu mashinaniki давление o'lchaydigan mayog'i bir xil, шланга, mana подушка boshqa. Bosh shamolda bekilib qolmagan. Yo'q, o'sha avtosalonimizda bekilib qolgan. Bosh shamolda bekilib qoldi, bir telefon qilishchi, pulni kelisha olmasdan qimmatroq boshqa chaqirish. Payt bitta edi, hozir ko'payib ketdi bu mashinalar. Birinchi bo'lib biz olib kelib sotavdik shu yerda. Hozir bittasini o'zi olib yeyapti akam. Cho'ntakni o'ziga ilashtirish kerak. Cho'ntakni o'ziga ilashimda. Sal qimirlagani bilinyaptimi? Yo'q. Ochildi, Allohga shukr. Ilinib turadi, qilmayapti. Allohga shukr, ochildi. Ancha ichkarida ekanda buniki. Yurgizib ko'ringchi.